Başka maşinaya kadar terge? Bor. Misal üçün, yaxsa stenedegi Matiz avtomaşinamız olsa, onun üstüge verip durup kelisi buladı mı? Misal üçün, aka abunatçılarımız üçün, bitam tasını, hatta bu, 3000 pulum bor, diganiga, kaysa birini verişiz mümkün? Verelemiz. Burada 2-3 tane maşinanı veriyoruz. Kelisi. 3000 dolar verirse, agende 6 ay gediyse 6 ay ge, 1 yıl gediyse 1 yıl ge. Oh, oh, bay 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 bay. Salonu cüdeyen tınık, uzun halatı. Oh, ney tamam ama açılıyor. Onda da açıladı, ha, da halatı. Ya, onda da açıladı. Batteriye başka maşinalar gelip geliştiğin köneti buladı. Birinci Kia Karnaval hafta maşinamız. Ne çıkıyor? Bana. Bugün neyim bana kuryasıyla batışını yumuşak bugün neyim komfort hoş dağılarımızı ot kızıp hacı gelin hayda var uğramızı dağılası uzunumuz abunatçılarda yolunda kılı keliştir verirlerdi hudalası başka maşine geber terge bu keliştiğin köniyeti var misal üçün eke Matistan kelisiyen bulardı misal üçün 3000 pul verip durup kagenini koşup durup dolu geni. Oh, ana iki değişikimiz açıladı. Naitom 10 degisi hem açılı yaptı. Her bir de fotoğrafı merak ededem ne kadar koyuyor. Deflektörler. Kendisi ne dedik? Aha. Peçkeni kini koyuyor. Assalomu alaykum dostlar, sizler bilan Uz Drive Admini Islomjon. Aziz obunachilar, sizlerge Kia Karnavallar ko'rsatishga karar kıldık. Farg'onada kichkinagina mashina bozorchamiz açılı yaptı. Xudo xolasa arzon skidkalar qilib berishadi. Xudo xolasa nay tomonda Farg'ona Toshkent pitayini ro'parasiga joy qilinishga harakat qilinyapti. Xudo xolasa kunda bozor bo'ladi. Xudo xolasa kunda ortishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa boshqa mashinalarda ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Keyingi safar xudo xolasa ochib qolishsa Kia Karnavallarda va boshqa mashinalarda barterga ham kelishamiz deyishdi ushbu akalarimiz barterga ham liboy mashinaga kelishilaveradi deyilyapti. Xudo xolasa ko'ringlar videomiz yoqadigan umiddaman. Videoda boshladik. Kia Karnavallar so'ragan obunachilarimiz uchun mana Kia Karnavallar nay tomonda ham bor do'stlar mana 1 2 3 4 to'rtta karnaval, bu yerda 5ta 10tacha karnavalimiz bor, ichkarida ham bor. Ushbu avtomashinalarimizni mashina bozor qachon ochiladi, xudo xolasa? Kichkina mashina bozorimiz yaqinda ochiladi, xudo xolasa, yaqinda ochiladi. Barterga boshqa mashinalarga ham kelish imkoniyati bo'ladi. Birinchi Kia Karnaval avtomashinamiz nechinchi yil? 2009-yil. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 53000 yurgan. Aha. İçlerini tayarlayıp koyuyoruz. Ne var o? Beyliyem. Bir yerine koyu verirlerdi. Hı da olası. Ha, üçkez yenge yaptı. Yenge koyu verirlerdi değil yaptım bana dostlar. İçki haletleri cüdeyem, ideal haletler bu yenge yenge bana. Oh. 10 bitteliydi mi bu? 9 tali. 9 tali. Hanası bir kalda 8 plus 1. Ha, 8 plus 1. 7 plus 1. Aha. Bana dostlar, kilimit kontrol, kruz kontrol, bu yerleri kocak besler de çırağıyla kılıp. Navarot kılıp. İçleri gene ben karatırken. Hı-hı. Biraz navarot kılınken değil yaptı dostlar. Bana yapma korunuşları, patologları. Koja mı bu? Kojayken. Koja. Materyal sizin aramız. Şey, materyal değil mi? Patologlarımız. Hop, aldığını açmamız, az aldığını açmamız. Motor mayı yemedi, rasxoti yok ha? Yok yemedi. Rasxoti yok. 2-4 ligi mi? 2-9 ligi ha bu? 2-9 ligi. 3-3 paketler. Oo. Bularken o bana gazlı hem körüyken gün. Metan zapravkamız var. Ne işteliydi? Bir de 100 tali balon koyuluyor. 100 tali balondan bir de koyuluyor. Atak sidinasının arkasına koysayan buladı ha? Hayat çukurçası ligi için. Aha. Bana çukurçası olarak metanı koyuyor biz. Aha. Üstüken de pol yak koyuyor biz. Gaz onlatılıyor. Patronlikleri var. Sensörünün. Hop, mana bu tomondan ko'rinishlari kraskasi qanaqa endi buni? Kraskasi arda qilingan qilinganicha. Arda qilingan. Oldi buferini sepganmiz xolos. Oldi buferini sepilgan xolos. Xudo xolasa
Qolgan joyi toza. Qolgan toza rad navbasi. Raskalar ham arada bo'lgan. Arada bo'lgan, kareyada bo'lgan. To'rtta balonimiz yaxshi holatda, shu avtomashinamizni. Yurishi zo'r, bitta yuradi. Bittada zavodit bo'lib yuradi. Akkumulyatorlari javob deyilyapti mana. Yangi akkumulyator, yashil holatda. Do'stlar, xo'p, buni narxi beton. Ha? Akkumulyatorlari beton zo'r. Narxini qancha deyapsiz aka? Buni 11 ming deyapmiz. 11 ming kami bor. Kami bor. O'zimiz obunachilarda yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Bor. Kelishni imkoniyati bor. Misol uchun aka, Matiston kelishsa ham bo'ladi, misol uchun 3000 pul berib turib, qolganini qo'shib turib to'lagani imkoniyati bor. Bo'ladi, bo'ladi. Qo'shib turib to'lagani imkoniyati bor. Xolasa mashina purish tanishlari bo'lsa, pichib turib imkoniyati bor unga ham. Mabodo o'zlaringiz ham olib qo'yishlaringiz ham mumkin. Navbatdagi qorasi juda ham navorot bo'lgan ushbu avtomashinamiz. Hop, nechinchi yil bu? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. 265 ming kilometr yurgan. Qorasidan so'ragan obunachilarimiz uchun mana. Juda boshqacha-yu. Chevrolet polisi bo'lgan, kataloglari bo'lgan. Aha, mana do'stlar. Alcantara no deydimi? Shunaqa bo'lganga o'xshayapti do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari, 2000 kontrol, cruise control. Mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, bu yerlarni bitta ko'rsatib qo'ysam sizlarga mana. Mana, klimat kontrol, cruise control bilan jihozlangan navigatsiya tizimimiz ham bor bu avtomashinamizda. Xudo xolasa. Mana sensorli partronikalarimiz bu yerdan. Bu yerlarni endi nima qilsak, yana ham divan bo'ladi. Ushbu mumkin avtomashinamiz bu yerda damkirat kuluchi hamma yog'i bor. Mana divan bo'ladi. Yoppa ko'rinishda. Holati yaxshi, tonirovka qilingan shu avtomashinamizga. Xo'p, motorlarni holatini ko'rsak do'stlar. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Xo'p. Deganda. Oldini ochmagan ekanmiz. Xo'p. Ana, oba, jindi tor ekan. Atak yaxshi. Bu yerlarni bossak, eshiklarimiz yopiladi do'stlar. Ushbu avtomashinalarimizda bu ham 209 lik Abion motor ekan-a. 209 lik. Bunga 202 ta ot kuchi. Gazonatsiya bo'lavar ekan-da bunga. Bo'ladi, gaz hammasiga zo'r tushyapti, xudo xolasa. Bexijolat deyilyapti, gaz zo'r tushyapti ekan. Dekor akkumulyatorimiz yangi. Yangi ekan, beton. Kraskasi buni? Kraskasi 20-25%. 20-25%. Atak qat-qatida bor buni. Men buferni sepganman, keyin orqa qanotida septurgan joyimni. İkkita bufer. Metr septurganman. Atak qolgan joyi? Ekanda, nimada tekizib olganmiz? Konteynerda. Konteynerda. Lekin ustalar bo'lsa kelib ko'rib olsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. O'zlari uchun ham. Qatida kraskasi bor, to'chli bo'ladi. Hech yolg'onchi bo'lib qolmasligi uchun. Yolg'onchi bo'lmasin. Ustalarga ko'rsatib olishaveradi, kraskalari bor. Xudo xolasa. Yo'q-bas. Yo'q-bas ekan, bor ekan. Bir qator o'zlaringiz ham ishonchli odamlarga ko'rsatib ko'raverasizlar, do'stlar. Aka, oldiga o'tib olsak, buni narxi qancha? Buni narxini 10,5 ming deyapmiz. 10,5 ming? Bizga kelishtirib beramiz. Jinda kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga batterga buni ham kelishsa imkoniyati bor. Navbatdagi avtomashinamiz nechinchi yil? Kia Carnival 2007. 2007 yurgani qancha? 213 ming. 213 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Buni ikkita eshigi pultda ochiladi. İkkita eshigi pultda ochiladi. Navorotchining o'sha Zavodskoy ana nayi tomoni ham ochilyapti do'stlar. Hop. Bu yerdan nechinchi bossalaring ichkaridan ham ochiladi. Bu yerda bossalaring ham ochiladi. Nariyada bittani ko'rsatdim, uni ham legirovka qilingan, bosib ko'rmagan edim uni. Buni ham bossalaring ishlaydi lekin. To'rtta joydan ochilib yopiladi. To'rtta joydan ochilib yopiladi. Mana sidinalari legirovka bo'ladi. Mana do'stlar, bilindigim aytaman, oldi orqaga ham mana jilyapti. Sezilayotgan bo'lsa kerak sizlarga ham. Kadr jindek qimmillayotgan hisobiga bilinmayotgan bo'lishi mumkin. Climate control, cruise control'larimiz bor. Pedalni tushirib chiqaradigan knopkasi ham bor. Pedalni tushirib chiqaradigan knopka mana shu. Bu ayaqda rasman. Bu. Shuni bossangiz pedalni tushirib chiqaradi. Bu tushib chiqargan do'stlar. Odamni bo'yiga qarab moslashaveradi. Ana bo'lmasa. Zo'r. Hali ayog'ini katta ko'tarmaydi-da. Yengil bosib qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'lsa ham pedal o'zi chiqadi tepaga. Oldini ochaylik, bitta ko'raylik aka. Bu Belli Jemchon, Белый жемчон. Жемчуг цвет. Ага. Олдин бизда Epica Captiva'ларда келган. Ага. Жемчуг цвет. 16 клапанли, бу ҳам газга сонобга бўлган варианти экан.
Akkumulyatorlarımız yashil. Akkumulyatorlar zo'r, hammasi akkumulyator zo'r. Yangi qilib bergansiz. Yaxshi bo'lmasa, yaxshisini qo'yib beramiz. Xudo xolasa, behijolat. Muammo bas. Bo'ldi. Motori, korobkalari zo'r, ular ham muammo bas. Hadoyiga ham javob berilar. Hadoylarni ham qilib, imkon qadar zo'r qilib qo'yamiz. Imkon qadar hamma yo'g'on zo'r qilib beryapti, deydi. Umuman rasxodsiz minorar ekanmizda, xudo xolasa. Mana do'stlar, shuning uchun biror nima o'zgartirish mumkin. Biror nima o'zgartirish mumkin deyaptilar. Misol uchun qo'shimcha jihozlar o'rnatish uchun chiqim qilishi mumkin. Mana do'stlar, komfortli mashinamiz shu bo'ladi hozircha. Bunisi ham bor, navbatdagisini ham ko'rsatamiz. Bu narx qancha aka? Bu narxi 10 ming deyapmiz. Kelishtirib beramiz. 10 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelishiladimi? Bor. Barterga ham kelishdi imkoniyati bor. Jichipcha nasiyasiga ham bor. Jichipcha nasiyasiga ham bor. Jichipcha nasiyasiga ham bor. Pul minmaydi. Pul minmaydi. Pul minmasak ham do'stlar, misol uchun hozir 2000 pulimiz yetmay qolsa, pul mindirmasdan variantki imkoniyati bor. Ajdaniga imkoniyati bor ekan. Mana shans, navbatdagisi qorasi, nechinchi yil bu? 2007-yil. 2007-yil qorasi, xo'p, podnoshkalarimiz bor. Ushbu avtomashinamizda qolganlarida ham bor edi-yu. Bunisi sal kuchliroq ulardan nimasi? Xudo xolasa. To'rtta balonimiz yaxshi holatda, ichlari ham, haqiqatda ichlari ham o'ziga tortyapti, do'stlar. Mana hozir ko'rsataman, mana ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari, ko'rindigim bittaman. Koja salon. Qilingan kojaning saloni ham yo'q kojadan. Koja yumshoq, mana tepalari koja salon. Hozir nay tomondan ham ko'rsataman, biroz bu yerlari tor ekan. Mashina tor qo'yilgan, nay tomondan atido ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bo'lganda ham mana ko'ryapsizlar botishini. Yumshoq bo'lganda ham komfort. Xorish tog'alarimizni o'tkazib, hojiga ham haydab yuboramiz, xudo xolasa. Mana bu divan bo'ladi. Ha, bunisi divan ham bo'ladi, ha? Mana. Sidinasi divan bo'ladi, qib qichiladi. Mana. Jiladi, bunisi ham orqaga bunday aynaladi, ha? Yo, buniki emas, kaltaniki aynaladi. Ha, kaltaniki aynaladi. Rus kaltalar bor-da, u yerda. Shulardan ikkita sidinasi aylanadi. Aha, ya'ni 7 ta o'rindiqligimi, nechta o'rindiqligi aynaladi? 7 ta o'rindiqlik. 7 ta o'rindiqligi aynaladi. Bular limuzin, bu hozir ko'rsatganimiz hammasi limuzin. Uzun. Ha, uzuni. Bizda kaltasi bor, 2 dona nariyadi. Arzonroq qilib beramiz. Uni ham skidka qilib arzonroq qilib beriladi, xudo xolasa. Pardalarigacha bor, hadi qilib qo'ygan ekan. Materialni yangilab qo'yilsa, bu relislar izlari zo'r. Ha, haqiqatda. Yo'lmodik kecha material cho'zilib qopti. Ha, shuni hisobiga. Pardasini yangitishtirib qo'yilsa, xudo xolasa. Pardalarigacha bor. Buni narxi qancha? Buni narxini 11 ming deyapmizcha kelishtirib. 11 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi. Buni kraskasi qanaqa? Kraskasi 20-25% bor. 20-25% kraskasi bor. Qaysi detallarda aniqrog'i? Shuni aytib bera olmayman. Mana kapotda kraska yo'q ekan. Qarasak bilinadi, to'chini ayta olmayman. Atak ustasini olib kelsa, tekshirib olsa bo'laveradi buni ham. Tekshirib olishaveradi. Oldini ochamiz, ko'ramiz do'stlar. Oba, bu ham 2.9li abiyom ekan. Xo'p, bunga ham metan ustanovka qilsak bo'ladi. Yechicho propanga ustanovka qilgan odamlar bo'lsa-chi? Nima propan? Propanga ham o'tirib, metan ustanovka bo'laveradi. Ha, ana bo'lmasa. Buni ham akkumulyator yaxshi, ABS sistemamiz, konditsioner juda ham yaxshi holatda. Bu avtomashinalarda o'zimiz ham chiqib ko'rdik. Ushbu avtomashinamiz konditsioneri xijolat qilmaydigan konditsionerlardan biri ekan. Xo'p, buni narxini aytdik, navbatdagisi yurgan kilometrni aytdik. Yo, 84 ming yurgan, kam yurgan ekanda bu. Kamroq yurgan. Bu 84 ming yurgan. Boshqa mashinaga barterga ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Imkoniyati bor. Barter muammo bo'lsa, luboy barter bo'laveradi. Luboyni barterga kelishaveramiz, faqat mashinalarni bozordagi narx bilan mashina purishda o'rtasida olamiz. Ya'ni almashtirilayotganda. Ularnikini. Ha, ularnikini. Mashina purish qilgan narxda ham emas, bozorda sotilayotgan narxda ham emas, o'rtada olamiz. O'rtada. Misol uchun siz ham kabob ham kuymaydigan darajada, misol uchun bu mashinani o'zlarining mashina purishlari 7000 qilayotgan bo'lsa, sizlar mashina bozor 7300 qilayotgan bo'lsa, shuni o'rtasida olinadi. Tushunarli. Navbatdagisi, navod svetdagisi, Kia Carnival avtomashinamiz. Xo'p, bu nechinchi yil? Bu 2006-yil. 2006-yil yurgani hozir ko'rib beriladi. 194 ming kilometr yurgan. To'rtta balonimiz yaxshi. Ana ikkita eshigimiz ochiladi. Nay tomondagisi ham ochilyapti. Hozir ochilyapti mana do'stlar. Nay tomondan qulplanib qopti. Ana. Bo'ldi. Hozir nay tomondan ochilishini ko'ramiz do'stlar. Mana. Hozir ochiladi. Hozir
yuvib moykadan chiqqani hisobiga ana endi ochildi. Yuvilgandan keyin nima bo'libdi-da? Ha, yuvilgandan keyin bu yer yopishib qolgan. Xo'p bo'ladi. Atak xijolat qilmaydi aka. Ha, ham yo'g'i zo'r ishlaydi deyilyapti ushbu avtomashinamiz mana. Holati. Sidinasi ham, ortiqcha sidinasi ham bor. Ha, ortiqcha sidinasi ham bor. Aka, misol uchun, na? Narigi mashinalarga unga ham bormi sidinalarimiz? Nega kirish bo'lsa qo'yib beraveramiz. Xolasa qo'yib beriladi. Yashicho buni ham. Ko'pida kelmagan sidinayu. Borlarning ichida bor, yo'qlariga harakat qilamiz. Zakaz qilib olib kelaveriladi. Qo'yib berishga imkon qadar harakat qilamiz. Buni chiqqoli ham bor, chiqqoli yetib zaradni ochiladi. Radnoy o'zini nima savatsiz qo'yman. Material ekanda o'zini radnoy. Bu tayyorchi qo'li bilan. Tayyorchi qo'li bilan. Mana do'stlar, yashicho buni ham devon qilsak bo'ladi. Xo'p, buni kraskasi qanaqa? Buni kraskasi manet reseptordan. Manetdan. Degan bitta eshikda kraska bor, qo'ygan joyi radnoy. Qo'ygan joyi radnoy. Bitta eshik qanotini yarimi sepilgan. Qaysi bir bitta eshikda kraska bor? Bunda yo unda bo'lishi mumkin. Biz bilan turadi yondan qaraganda. Mana shu eshikda kraska bo'lsa kerak. Mana birinchi eshikda bor. Qo'ygan joyi radnoy. Qo'ygan joyi radnoy deyilyapti. Oldini hozir ochamiz, ko'ramiz do'stlar. Xo'p. Xo'p, mana moykadan yana bitta mashinamiz kelyapti do'stlar. Buni ham hozir ko'rsatamiz. Ana. Oba. Sizlarga yuvib tayyorlab ko'rsatishga harakat. 29 abyom 16 klapanligi. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi, mana yashil holatda ko'rindi bu tamom ABS tizimimiz. Bunga propanam, gaz ham o'rnatsa bo'lar ekan. 6 oygacha garantiya berishyapti gazga. Ha, gaz muammo bas. Temir gazga muammo bor deyilyapti. Ya bunga yuk mashinasi bor-ku. Shu bilan motori bir xil. Unga qanaqa gaz zo'r tushar ekan bo'lsa, bunga ham xuddi shunaqa zo'r tushadi. Ana bo'lsa. Ya bunga motori bilan bir xilda motor. Bir-biriga farsunkasi ham tushadi, bir-biriga bunaqa nimalari ham tushadi. Filtr, miltr, yo'q filtr, hamma yo'q bir-biriga tushadi. Ha, ya'ni zapchastdan ham muammo yo'q. Zapchast muammo yo'q. Buni zapchasti O'zbekistonda o'zi eskidan to'la. Ha, o eskidan to'la deyilyapti. Xo'p. Chunki Kia Bongo'da motorida bu. Aha. Ha, buni narxi qancha aka? Buni narxini 10 ming deyapti, kelishtirib beramiz. 10 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi, xudo xolasa. 194 ming yurgan mashina. 194 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bor. Aka, bir savol, o'zimizni nomimizga olamiz, olib turib ishonch bilan. Olib turib, bankka qo'yib turib, yarim pulimizni olib bersak-chi, unga ham kelishib olishimiz mumkin. Misol uchun, ariza beramiz, sizga mana shu mashinani olmoqchiman, o'zimni nomimga o'tkazmoqchiman deb yozma tarzda ariza qilib turib, imkoniyati bor, ha buni ham? Bor, bor. Imkoniyati bor mana do'stlar. Qanday qilsa iloji bor? Notariusdan imkoniyati bor. Navbatdagi Kia avtomashinamiz qancha yurgan bu? Bunisi 310 ming yurgan. 310 ming yurgan. Bu zavodskoy propan motor. Propan zavodskoy. 100% propan. Va vrazniy 6 poshirli ekanda. 6 ta bunaqasiga 6 ta bunaqasi. 6 poshirli va vrazniy. 310 km 310 ming yurgan. Kraskasini aytib o'tdik. 2-3 detalda kraska bor. 3-4 joyda kraskasi bor. 3-4 detalda kraskasi bor. Qolgan joylar radnoy. Qolgan joylar radnoy. Balonlarimiz yaxshi mana do'stlar. Xo'p, ichki holatlarni salonlari mana do'stlar, oyna ko'targichlarimiz, baka oynalari legrovkasi, mana bu tomondan ko'rinishlari holati yaxshi holatda. Mana climate control, cruise control degan mana avtomat climate kontrollarimiz, ya'ni konditsionerda kontrol qiladigan tizimimiz bo'ladi va bu yerlarimiz ham kontrolli tizimda. Xo'p desak, oldini ko'rdik, endi orqasini bitta ko'rib bilsak, ushbu avtomashinamizni. Eshiklari ruchnoy buniki. Ruchnoy eshik bo'lganda ham. Ruchnoy ham o'ziga yarasha qulay, chunki juda ham yengil bo'ladi. Juda ham yengil bo'ladi. Ya'ni hozir bu yerda misolda aka, mana metda itarganimiz ochilmasa, bitta tortib turib, itarib bilsak bo'ldi ekanda, ketdi ekan. Ya'ni yosh bolalar qo'lini qisib qolmasligi uchun ekanda. Tortganda keyin jiladi, bungacha jilmay turaveradi. Kluch nabori. Mana zapaska dam kirat kluch. Dam kirat, agni jutil dam kirat ko'taradi, Bor. Qolganlarda ham bor, xudo xolasa. Bor, sidinas divan bo'ladi. Sidinas divan bo'ladi mana do'stlar. Bunisi ko'tarib chijildirilsa. Sidina divanda o'zi. Xudo xolasa. Ha do'stlar, aytgan joyiga to'xtaverar ekanda, demak, ha bu. Aytgan joyiga to'xtaverar.
Aytgan joyiga to'xtaveradi. Buning narxi qancha aka? Buning narxini 13 ming deyapmiz. 13 ming kami bor. Kami bor, ishlab beramiz. Boshqa mashinaga buni ham kelishsa bo'ladi. Ham yo'q, bo'laveradi. Imkoniyati bor. Bunisi nechinchi yil? Bunisi 2007-yil. 2007-yil yurgani qancha endi? 7 ming yurgan. Yurgani oz ekan da buni. Qancha kirtiroq? Qancha sostoyatsiyali mashina? Juda kam yurgan. Ruchnoy faqat. Bo'ldi. Mana ko'rasan. O'zi tikkan ekan, chiroyli tikkan ekan. Mana do'stlar, xo'ja. Yumshoq ekan, ha bu ham? Ha, yumshoq. Xitoylar qadriga yetadi, koreyslarmi? Koreyslar qadriga yetadi o'zini. Koreyslar biladi. Bu ham yurgani 87 ming. 87 ming yurgan, klimat kontrol, kruz kontrollari bor ekan, ha buni ham? Bor. Nima? Motor qismini bitta ochib olsak, ko'rib olsak. Kraskasi ham juda kam buni. Qancha? Nech foiz deymiz? Kraskasi bitta detaliyu. Aha. Bitta detaliyu. Mana bu bitta detalni kraskasi. Ha, mo eshikda. Qancha eshik? Qolgan joyi radni. Sepkanmiz. Qolgan joyi faqat polirov. Ha, qolgan joyi polirov ekan. Keyin majada chiqib ketdi o'zi. Konteyner tushirganmizda. Yo'q, bunda bas ekan. Ha, bunda bas. Sotib ketibdi. Ha, sotib. Daje eslay qolmayapti ekan-da. Kraskasini eslab qolmayapti. Bo'ldi. Lekin buni to'shinama bitta. Beli jemchonmi bu ham? Jemchug-a? Aha, beli jemchon. Mana shu ishida kraska bog'lab qo'ygan joyi radni. Qolgan joyi radni. Xo'p, bu ham o'sha gaz, propan stanovka qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, ABS sistemamiz bor. Ushbu avtomashinada bir klientimiz bor edi aka. İkkita qop qorasidan. Tanog'idan. Bir xil bo'lish kerakchi. Kelishib olishini o'ladimi? Qilib beraverasizlarmi unaqasini ham? Telefon qilinglar, unaqasidan ham kelishtirib berilaverar ekan. Bir xil olamiz, ichi buna bo'lsa endi zakaz berishsa. Aha. Kecha kutib turishsa, bir qism oldindan tashlab berishsa, mashinani tayyorlab beraveramiz. Uchinchi joyini zo'r qilib o'xshatib tayyorlab beraveramiz. Xudo xolasa, bexijolat tekshirib oladigan qilib, va xudo xolasa beriladi. Nay tomonga ham o'tamiz, do'stlar, nay tomonda ham bir qancha mashinalarimiz bor, ularni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana 1 2 3 4 to'rtinchisi. To'rtta bor ekan, uni ikkitasi kaltasi. Bunisi nechinchi yil? 532 ham yaxshi mashina. 532 ham yaxshi, ha? Bunisi turgani 268 ming. Aha. Nimada? Qulpda. Bu ham ikkita eshigi qulpda. Oh, bay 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 bay. Saloni juda ham tiniq. O'zini holati. Voh, nay tomon ham ochilyapti. Yuvdirganmiz xolos. Aha. Juda ham holati zo'r. Hada mingan odam. Aha. Juda tiniq mingan ekan. Ya'ni urintirmasdan mingan. Salonida ham jali urintirib tashlamagan salonda. Patrolarni ko'ringlar, lyuklari bor. Tiniq patrolar o'zini. Bu yerda orqaga legirovka qilishda ham imkoniyati bor, konditsionerdi, ya'ni bu orqa o'rindiqlarga ham imkoniyati bor, konditsionerdi yo'naltirib berish imkoniyati bor. Konditsionerini mo har bitta sidina borib keladi. Aha. Boshi, orqasi farqi yo'q. Aha. Borib keladi, mo orqada qatorni har bitta qatoriga alohidadan nima qilma qo'ygan? Deflektorlar. Ha, konditsionerdik. Aha. Pechkanikini qo'ygan. Aha. Ayaqdan har bitta qatoriga. Va lampalar bor har bitta qatorda. Orqa tomonda maydon kontrol qilsa bo'ladi. Kontrol qilsa bo'ladi. Siz shopirsiz. Shopir o'zinikida, shopir ham kontrol qiladi, o'zingiz ham qilasiz. Shopir siz ham qilaverasiz demoqchiman-da. Ya'ni eshiklarni mana do'stlar, eshiklarni ham bu yerdan ochib yopishda imkoniyati bor, ko'rindigi umiddaman mana do'stlar. Video registratorlari bor ayrimlarida, yo'g'iga qo'yib beramiz. Xudo xolasa, buni navigatsiya sistemasi ham bor ekan-a? GPS navigatori bor. Hamyonlar ishlaydi. Bu pedalni tushirib chiqaradigan onagacha bor mana. Olingda. Odamni bo'y rostiga qarab, sinchilandirmagan holatda ko'tarilyapti do'stlar, ko'rinyaptimi? Bir xilgi odamlar uzun minadi, bir xilgi odam kalta minadi. Zo'ri. Shunga qarab o'zgartiradi, nimalargacha bor. Narigilarda ham bor. Ha, narigilarda ham bor. Ko'pida bor. Ha, ko'rsatganda ko'pida bor deyilyapti. Luxlarda bo'ladi. Ha, luxlarda, ya'ni eshiklarini bitta tortsa ochilayotganlarda bo'ladi. Akkumulyator zo'r, ABS sistemamiz hammasida bor. Bularda uyat. Uyat yo'q bo'lsa uyat. Ha, bularda endi ham yo'q bor. Bizda endi rivojlanyapti. Bu ham gazga stanovka bo'ladi, propanga stanovka bo'ladi. Xo'p. Gaz zo'r tushadi, bemalol qo'ydirishaveradi. Chunki ispitaniyadan o'tdi. Oji sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tdi. Gaz bemalol qo'yiladi. Yana bir narsa aka. Misol uchun turistlik xizmat qilaman, ya'ni tilda yaxshi bilaman, odamlarni olib turib turizmda taksi qilaman degan obunachilarimizga
Bunga ham kelishlar uradimi? Ha, o'shnaqalarga ana. Litsenziyalar olib berilaveradi ularga. Litsenziyalar ham muammo emas, ularga juda oson beradi. Hozir turizmni rivojlantiraman deganga. Aha. Litsenziya muammo emas. Devon bo'ladi bu ham. Bu ham devon bo'ladi. Bunga ham mana har orqada yo'q odamga ham hamma komforti bor. Idish soladonlarigacha, perikruitel, barchasi. Bakovoy oynasini ham daje otishning imkoniyati bor. Jabra bo'limi ochiladi. I 12 voltli zaryad qiladigan har bir qatorida bor. Mana buniki orqadagi mana. Oh, mana bo'lmasa orqaga zaryad qiladigan joylarimiz bor. Maqtumoniklar bor, kubriklari. Buni kubrigi. Aha. Kubrigi urinib qolgan bo'lsa, mana unisi uchimchaga buzilmaydi. Uni so'ktirib turib, o'rusini yangilab qo'ysa ham bo'laveradi. Oh, ana bo'lmasa. Kubri yana o'shanda xizmat qilaveradi. Xizmat qilaveradi. Bu ham o'zi xizmat qilaversa kerak anchagacha. Ha, anchagacha xizmat qiladi, mabodo deyman. Ha, mabodo. Bu eski kubri ekan deganga yangilab olishga imkoniyati bor. Nimasi bor? Buni narxi qanchaga? Buni narxini 10,5 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. 10,5 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi. Bundan ham arzonlari bor, xudo xolasa. Hozir unisini ham ko'rsatamiz, bundan keyin xudo xolasa. A buni narxi qancha? 2009-yil. 2009-yil. 10 ming baho aytyapti. 10 ming baho aytilyapti. Xo'p. Nechinchi yilda yildi? 2009. 285 ming kilometr yurganmi? Yili yangiroq. Yili yangiroq. 9 ekanda. Bu polilari o'zini. Mana. O'zini kubriklari mana do'stlar. Bu yerni solamiz, moka qildiradik. Bo'ldi, mana orqadan ko'rinishlari, orqa ko'rinishlari, salonlari, mana bu yerda deflektorlari va kilometr kontrollari. Buning ham navigatsiya tizimasi bor ekanmi? Bor, GPS navigatori bor ekan. Yana nimasi bor? Bu ham komfort ekan. Qanaqadir mikrofonlar turibdi, nimani keldir. Juda ko'p narsasiga hali jar tushunib o'rganganimiz yo'q. Atay komfortlari bor. O'zini bo'ni, o'zini poliga ham bor ekan mana. Poli qilishga ham hojat yo'q. Kubri solib yuriladi. Ayrimlarda poli bor, ayrimlarda yo'q-da. Bunda mana poli bor ekan. Ho'p, ana bo'lsa. Ruli ko'tarilib tushadi. Ko'tarilib tushadi rullari. Oldini bitta ochib olsak, endi rushni tormizlarimiz oyoqda ekan. Rushni oyoq bilan qo'l bilan. Bu ham 2.9 avion. 16 klapanli. 16 ta klapanli. Akkumulyatorlar zo'r, beton. Mana do'stlar, bularni kraskasi qanaqa endi? Kraskasi mana bu oldi. Bu oldi. Ya, yarmida ag'da bag'da bo'lgan ekan, sep turgan ekanmiz. Yo, bu tomonda, yo, bu tomonda. Bu tomonda. Bo'ldi, gap yo'q. Buni narxi qancha dedingiz? 10 ming dedingiz, kelishtirib beramiz. Hop. Bag'i bir xil ekan. Ha, bag'i bir xil ekan. Xo'p, bo'ladi, narigilarini ko'ramiz, eng arzonlarini ko'rsating bizga. Eng arzonlarini. Shuni kutyapmiz biz, do'stlar, mana. Mana bu. Bu ko'pchilik aytmaydi, bu kaltasi bu. Aha, kaltasi. Ha, bu kaltasi. Aha. Bu 30 sm'ga kalta bu. 30 sm'ga kalta. Narigilardan. Aha. Ikkita balonning orasida chizazori bilan xullas, ko'pchilik 40-45 sm'ga kalta. 40-45 ga. Aha. Ko'pchilik buni aytmaydi, biz aytaveramiz, mana. 8,5 ming baho aytyapmiz, kelishtirib beramiz. Aha. 8,5 dan tushirib beramiz. Yili necha? Yili 2007. 2007. 285 ming yurgan. 285 ming kilometr yurgan. Hozir ichki salonlariga sayohat qilamiz do'stlar. Mana kubriklari bor. Aha. Ikkitadan ekan daje kubrigi mana. Aha. To'g'laganini solib yuraveradi. O, daje pastida ham yana boshqacha. Munisi ham o'zi qimmat o'zimizda ham. Mana shunaqadan solib qo'ygan. Mana u ham ustidagi chexoli. Yetishib tashlasa o'zidan radnoy chiqadi. Agar svet yoqmadi degan odamga. Aha. Mana u ham ustidagi nimasi chexoli. Yechgandan keyin haqiqiy o'zini radnoy nimasi chiqadi. Xudo xolasa buni ham chexolini yechishcha boshqa siz nimaga ham qilib berish imkoniyati bor, boshqacha ranglarga ham. Bor, bor, uni iloji bor. Ichini o'zgartirish, bir atvatiga nima qilish kerak bo'lsa o'zgartirish. Aha. Qilib beraveramiz. Qilib beriladi, xudo xolasa. Kecha rasvod qo'shiladi. Kecha kutishadi shu. Motorda sezilarli darajada motorda o'zgarish yo'q. O'zgarish yo'q. Baka oynalarimiz legirovkasi bu yerda. Ko'rindigi umiddaman. Xo'p, mana sizlarga biroz shag'al bu yerda shag'al bor ekan, shuning hisobiga jindek qiynaldik do'stlar. Mana bu tomondan ham atido ko'rsatishga harakat qilay sizlarga ko'rinmagan obunachilarimiz uchun. Mana bu tomondan ko'rinishlari va mana eshiklarini bitta ochib ko'rsatsam sizlarga mana orqalari, orqasini ochish imkoniyati yo'q. Keyingisini ko'rsatamiz. Bundan ham bitta kaltasi bor, yana bitta 2.9 lik avion motorimiz. Mana ko'rib turganlaringdek. 16 klapan, akkumulyator zo'r. Yog'larini tekshirib qo'yganmiz, hamma yog'lar yaxshi. Yog' yemaydi. Yog' yemaydi. Yog' yemas ekan. Dizelda yuribdimi hozir? Dizelda yuribdi. Motorlar soatda ishlaydi.
motorlar. Aka sırı bo'lmasa aka qancha rasxod qilsak metan o'rnatamiz? 7 millionga metan qo'ydirib beramiz. 7 millionga o'rnatib berilaveradi. Bizdan nima bo'lgandan keyin o'sha joy bilan periga gaplashib beramiz, borib qo'ydirib olishaveradi. U ishiga javob beradi. U ishiga javob beradi. Ishiga javob beradi. Garantiyasi bilan qo'yib beriladi. Narxi qancha buni? Metanchinimi? Yo, buni. Buni narxi 8.5 ming. 8.5 ming, undan ham kelishtirib beriladi. Beramiz. Xudo xolasa. Undan ham kelishtirib beramiz. Navbatdagisi bu ham Belli Jemchon, unisi ham Belli Jemchon edi. Bo'lganda buni nechinchi yil aka? Bu 2007 bu ham. 2007 yil mana bu tomonda 300 ming yurgan. 320 ming? 320 ming kilometrcha yurgan ekan do'stlar. Bu ham o'sha nariga aytganimizdan. Kaltadan. Kaltadan. Kelishtirib beramiz. Aha. Mana do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari, mana yopqa ko'rinishlari va bu yerdan ko'rinishlar. Navigatsiya sistemasi ham bor ekanda buni. Bor, GPS navigatorim aytdi-ku. GPS aha, mana do'stlar, GPS navigatsiya sistemalarimiz bor. Tiptronik avtomat korobkasi deyilyapti. Kilometr kontrol, kruz kontrollarimiz va boshqa sistemalar ham bor do'stlar. Mana yopqa ko'rinadigan obunachilarimiz uchun. Xo'p, buni kraskasi qanaqa? Buni kraskasi tomdan pastini osvetit qilganmiz. Tomdan pastini osvetit qilingan. Bu yerda damkirat kuruchimiz bor. Hamma yo'q bor ekan. Aha. Mana do'stlar, ana masalan. Balon kuruchi. Bir xil yerlarda yo'q ko'rindi, nimada? Bu yerda bosib boshqa yoqqa borganimizda ko'rdim men. Bir xil yerlarda yo'q. Qo'yib berilaveradi. Yo'g'iga qo'yib beramiz. Yo'g'iga qo'yib berilaveradi. Xo'p bo'ladi. O'kursi, mana shu o'kursi. Tomdan pasi ashvijit bo'lgan. Tomdan pasi bu ham tomdan pasi ashvijit bo'lgan ekan, bu ham ashvijit. Udar bo'la, boshqa bo'la ashvijit bo'lmagan. Kraskasini bir-biriga tushira olmay qolib, tomdan pasi septirib o'ryapmiz. Ha, shuni hisobiga. Birinchi mashinalarimizni septirmayapmizmi, bu oxirgi mashinalarimizni tomdan pasini ashvijit qilib o'ryapmiz. Lekin udari bir mo'choklarini kelib tekshirib olishadi. Mana bu zavodskoy germetikalari hamma yo'q joyida. U ichlarini polni ko'rib olish kerak. Radnoy parollari ichlari radnoy. Tekshirib olinadi xudo xolasa. Mana do'stlar, buni narxi qancha deyilyapti aka? Buni narxi 8.5 ming aytayapti. 8.5 ming undan ham kelishtirib beriladi. Suvakka taqalganini qanchaga berib yuboriladi? Agar mashinani tanlab bo'lsa, baloni ham menga kelgan mana. Diskasi chiroyli. Almashtirishga hojat yo'q. Almashtirishga hojat yo'q. Aka, suvakka taqalgani realni berilgan narxi? Bo'ladi, konsovkasi unda o'tib beramiz 8200 dollar. 8200 dollardan oxiri suvayga taqilgani shu bo'lyapti. Boshqa mashinaga barterga? Bor. Misol uchun, yaxshi sostanadagi Matiz avtomashinamiz bo'lsa, uni ustiga berib turib kelishsak bo'ladimi? Qolgan pulni berib gaplashaveramiz. Misol uchun aka, obunachilarimiz uchun bittamtasini, hatiyabi 3000 pulim bor deganiga qaysi birini berishingiz mumkin? Beralamiz. 1-2-3 ta mashinani beraveramiz. Kelsa 3000 dollar berilsa, qolganini 6 oyga desa 6 oyga, 1 yilga desa 1 yilga, agar 3 oy, 4 oyda uzilsa, pul o'zgarmaydi. Ya'ni 4 oygacha pul mindirilmaydi. Mindirilmaydi. Agar 4 oydan yuqoriga olaman deganlarga chetcha qo'shiladi, iloji yo'q. Undan boshqacha iloji yo'q. Misol uchun qo'shilganda ham arenda hisobida qo'shiladi. Arenda hisobda qo'shiladi. Xudo xolasa yoqadigan umiddaman do'stlar. Telegram nay tomonga o'tib olsak, Telegram orqali ham so'zlashish imkoniyati bor. WhatsAppingiz ham bor ekan. WhatsApp, Telegram, ko'proq Telegramdan yozsa qulayroq bo'ladi. Telefonga javob bergani yoki uspet qilmayapmiz. Narigisini ko'rmay qolibmiz. Narigisini ko'rmay qolibmiz, JCV edi. Xo'p. Yoki telefonga javob bergani uspet qilmayapmiz. Telegramdan yozsa juda ham chiroyli muloqot olib boraveramiz. Xudo xolasa. JCV. Telefonni ham gaplashaveramiz. Telegramda qulayroq. Telegramda mana chexolini ham tikishtirib qo'ydik. Mana bo'lsa. Kojani salon tellatadi deganlar uchun. Oddiyroq bo'lsa ham chiroyli qilib berdi xudo. Mana qilib tikishtirib qo'ydik. 2006-yil yurgani. Yurgani 341 ming. 341 ming kilometr yurgan. Bunda ham mana do'stlar, ichki holatlari biroz tonirovka bo'lgani hisobiga jindek qorong'i ko'rinayotgan bo'lsa uzr so'raymiz. Bu ham qora nima tortilgan. Buni aka misolda aka yana bitta savol sizga. Buni firma nomerda tonirovkasiga ruxsat bo'ladimi? Firma nomerda olsa bo'ladi, jiji yugur-yugur bor uni. Hatto ruxsatnoma, albatta ruxsatnoma bor. Grajdanskiyga olishgan kuni hech qanaqa muammo qolmaydi. Hech qanaqa muammo qolmaydi. O'tkazib olishadi-ku. O'shanda tamom o'sha tonirovkani ahamiyat qolmaydi. Hozir mashhur shu tonirovka qilish uchun ruxsatnoma olish uchun.
gelsin istekeş her doma kılıp. Hatta bu su doma ilişkin. Cinde yürü yürü köp eken. Hiçce yürü yürü bu. Toluğuyen firmaya turgen de 200-300 mil köp çıkan. Grajdanski yol ilişkin de eken bu oldu. Hemen bu maşına kotoru. Misal için bu maşinege 5 milyon dip eşittim. Şu gap rastmanke 5 milyon... Yok. Tenirovkası biz. Uzumuzun namımızda 30 valiş afermeliyası. Yok. 3 milyon 300 binden 4 milyon geçer. Toshkent 5 milyon kılıyordu. Toshkent 5 milyon. Toshkent içi köprak buçuk ağır yaptı. Ancak Samarkan, uzunumuzda Farganeler'de bir şey yaptı. 3 milyon 300 binden 4 milyon geçer kedi yaptı. 4 milyon geçer kedi yaptı o da ağlısı. Bunu Toshkent'i düşündürelmedik. Peki bunu kiriyken de namaz sağlığını tolap verirken de. Aksi sağlığı. Darojni fondunu tolap verirken. Darojni fondunu tolap verirken. İki çimata darojni fond olmasın kere bünge. Bu yoluyken de darojni fond olmasın kere. Bizde oji Farvanı'da alın mı yaptı, Toshkent'de alın mı yaptı? Toshkent'in uşağına bir iki batı kolla var genelken. Onlar da 5 milyondan çıktı. Onlar da 5 milyondan çıkan. Bizde 3 milyon 300 bin bile namı götketi yaptı. Bunu, narkı kaç indi bunu? Bunu narkı 10 bin de yaptınız. Keleştir bir amız. Başka maşinaya barterge hem keleştir. Barter, hem de o da keleşir oramız. Telefon kılıçsa, mu maşine, mu yılımın dakika, size keleşir oradı. Bir tane bir de kuramız var. Nabatta gitsi. Buraya indi yudur bir enterliyemez. Metan koydurup geldik. Metan koyulgen bunge. 2006 yıl. İçine silinirlerini bak koygen biz. Kalit içkerde. Silinirlerini anak koygen. Navarot kılıngen. Metallik noktasını kaldırsa tayyip. Yürgen'e bir yüzü 35 mi? 2006 yıl bir yüzü 35 mi yürgen. Kiraskas kanak indi bunu. Kiraskası 20-25 faiz doğru edelim. 20-25 faiz var. Bu katlarını sektiriyemiz, esimize turma yaptı. Bunun arka kaç ya? Bunun arka 11 min yaptı, geliştir veremez. 11 min değil yaptı, geliştir verirler uğradı. Gaz koyulgen tayyor. Gaz koyulgen tayyor eken dostlar. Başka maşinaya bartergen hem geliştirin imkaniyatı var. Batasıl telefon arkayı geliştirin imkaniyatı var. Telegram, WhatsApp, Viber. Hami odan imkaniyatı var eken dostlar. Telegram, telefonda cevap veremezse Telegram'dan yazışı uğradı. Eğer telefonga cevap verilmezse dostlar, Telegram orkali beymalar sözleştiğin köneti var dostlar. Metiye bitti var, şuraya okuyayım. İçkerde yani bitti var. Minimum körsatı verirler de, kuda olası. Minip, körüp, hamur olan tekşirip, makilini uğradı. Bu ne için yıl? 2006 yıl. Töpte balon yenge kop koydu. Bu ne? Bu full variantı bu. Tayyarlığını yaptık yani doğru. Hem çizgi kılı yaptı bana. Kimçiske'de biz hamme yoğun tozalıyımız. Geçip, taylarını yuvup, muğlarını yuvup, hamme yoğunu yuvup çıkamız. Sidinelerini yuvamız alakıda kılıp. Bana adeni adeni kılıp yuvladı. Kimçiske kımladı. Bunu orkadan kursa turuydu. Bunu nakla hamacı oğunu olup yuvladı. Bitti detaylarını geçip. Bu full. Orka kapatıyam elektronike. İki değişikiyem elektronike. Kegin... Video registre nasıl var onu cip annen navigatör yem var anne katipa de kamerası yem var bana bu yerde dostlar orka yani orka kapotlu yapış sistemi yem var eken akümülatör üzülüp değilken eken bayitte monitoru var bundan hep kursladı klip millet bir boynar sana ben uyuyam kursladı bu yerde monitorumuz var monitoru geçip var Dostlar kadrımız üzülüp kaldı. Şu sabah bile sizlerden min bar uzur söyleyemem. Pülünü değiştirmeye kalırken olsa. Narkı kança? Narkı 10 yarım indi yapız. 10 yarım indi değil yaptı. Cinde keleştir bir amız. Cinde keleştir bir amız. Ajdan yası gelin imkaniyatı bu. Ajdan yası gelin çiçe bir amız. Bank orkaliği keleştiren buladı bunu. Bana içki kolatlarını cinde yengil kursatı otsam yana. Nari kadırda korungan eken. O kadırda yap koyamız. Bu kadırda yap koyamız. İmkanı borca hareket kılı yapız. Dostlar sizlerge toluğuran malumot berişke. Bana bir yerde baka oynalarımızı açış imkaniyatı var. Orka baka oynalarımızı. Bir yerde sidinalarımız alka baka boladı. Yani legrofka boladı. Bir yerlerimiz pultta açıladı. Bir yerlerimiz hazır tuy. Endulanadı. Bana bir yerde orka aldıge sidinalarımız ciladı. Hop. Bir yerde navigasyon sistemimiz var. Bir yerde kança rahsut kılıyetkenimizi bir yerde bildirip duradı. Şuna kadar. Yürgenini karab değilse. Akümülatörler üzülgen. Bir yerde hop, bana dostlar monitor sistemlerimiz var. İki tane. Bir yerden kursatadı. Ve orka kadrgeyem kursatıştın. 237 mi yürgeni?
230. 237 min yurgan. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Balonlarimiz yaxshi holatda. Ushbu avtomashinamizni ya'ni xaridori bo'layotgan bo'lsa, hamma yog'ini zo'r qilib 1-2 kunda o'zi tayyor bo'ladi. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Telegram orqali, WhatsApp orqali, boshqa sistema orqali kelishdi imkoniyati bor. Imkoniyati bor do'stlar. Telefon qilinglar, ya'ni olayotgan